Respublika Maneviyat ve Marifat Merkezi hamda O'zbekiston yozuvchilar uyushmasi tomonidan maktablarga targ'ibotchilar biriktirilgan. Mirzo Ulug'bek tumanidagi 27-chi sonli umumta'lim maktabiga kamina biriktirilgani uchun shu yerdamiz. Assalomu alaykum, hurmatli o'quvchilar, aziz ustozlar. Bosh g'oya bu xalqni, mamlakatni asosiy maqsadini ifoda etadi. Bu yilga nisbatan qanday bosh g'oya bo'ldi? Kim aytadi? Yangi O'zbekistonda, ha. El aziz. Nima ekan? Yangi O'zbekistonda el aziz insoni. Inson aziz degan. Juda yaxshi. Mana shu bosh g'oya. Xo'p, bu vatan tushunchasi bilan bog'liq. Vatanni sevish degani. Oilani, ota-onani qay darajada mehrli, ehtiromli sevsangiz, demak, vataniga o'zingiz unib o'sayotgan shu davlatga nisbatan mehringiz ziyoda bo'lishi kerak. To'g'rimi? Vatan haqida she'r yozmagan shoir ham yo'q, rasm chizmagan rassom ham yo'q va u haqida to'lqinlanib so'z aytmagan notiq ham, voiz ham yo'q. Shuning uchun yangi O'zbekistonda shukuh va ruh boshqacha. Ana shuning uchun, demak, yangi O'zbekistonning shukuh va ruhi haqida gap ketgan paytda biz bu yilga bosh g'oya sifatida davlatimiz rahbari tomonidan aytilgan yangi O'zbekistonda el aziz, inson aziz. Qachon inson aziz bo'ladi? Biz faqat uning qadriga yetsak. Chunki insonning qadriga yetish uning dardiga sherik bo'lish bilan bog'liq. Ana shu tomonga e'tibor qilinadi. Ana shuning uchun ham mana shu jarayonda biz bir narsani anglashimiz kerak. Yangi O'zbekiston degan tushuncha bu qarash boshqacha, yashash tarzi boshqacha, ong, tafakkur, bilim, salohiyat, intellektual qobiliyat boshqacha degani. Sizlarni mana nechinchi sinfsizlar hozir? 9-sinf. Men ham 9-sinfda o'qigan paytim bilan hozirgi holatni tasavvur qilib bo'lmaydi. Sizlarda ilm daraja va hayotni voqelikni anglash baland. Nima bilan bog'liq? Zamon bilan, ya'ni texnologiya bilan bog'liq holat. Ana shu tomoniga e'tibor qilinadi. Shunday ekan, inson qadri ulug'langan yurt bu yangi O'zbekiston. Mana shu shior bilan mana bizlar respublikamizni turli viloyatlarda bo'lib keldik. Qashqadaryo, Farg'ona, Samarqand, mana bugun ketishimiz kerak edi, hozir qo'ng'iroq bo'ldi-yu. Yakshanba kuni ertalab ketaman. Sizlar bilan shanba kuni dars o'tamiz endi. Bu yerda. Shanba kuni dars o'tamiz. Zalda o'tarmiz balki, mana Lobarxon ma'naviyat ma'rifat bo'yicha shu direktorning o'rinbosarlari va geometriya o'qituvchisi Sadoqat Bozorova. Yaxshi. Bitta narsani bilish kerak. Isbot talab qilinadigan narsa bor. Isbot talab qilinmaydigan narsa bor. Isbot talab qilinadigan bo'lsa biz uni nima deymiz? Teorema. Isbot talab qilinmaydigan bo'lsa nima bo'ladi? Bu aksioma. Ota-onani, vatanni sevish hech qachon isbot talab qilinmaydi. Bu demak, o'z-o'zidan bizning tuyg'ularimiz, bizning e'tiborimiz shu jihat bilan bog'liq. Mana misol uchun bitta narsani aytaman. Kim buni qanday tushunadi? Qani, bo'l bormi? Mana qarang. Ota-ona va farzandlarning ramzini bildirmoqchiman-da, qarang. Bu nima? Pifagor teoremasi. Pifagor bilasiz, buyuk kuchli Yunon Rum kurashi bo'yicha chempion bo'lgan. Bilasiz buni. Chunki to'g'ri burchakli uchburchak gipotenuzasining kvadrati katetlari kvadratlarining yig'indisiga teng. A kvadrat plus B kvadrat bu farzandlar. S kvadrat bu ota-ona. Chunki bular bo'lmasa bu yo'q, bu bo'lmasa buni mohiyati yo'q. Demak, bizning birligimiz, bog'langan joyimiz shunda bo'ladi. Ana shuning uchun geometriya darsi bo'lgan uchun gapni sal undan burib oldim. Ana shu tomoniga biz e'tibor qilamiz. Endi vatan haqida, ona yurt haqida kimni qanday fikri bor va she'r ayta oladi? Xolasa she'r aytsin. So'ramoqchiman. Mana, demak, bu Mirzo Ulug'bek tumanidagi eng ilg'or o'zini ta'limiy jarayoni bilan boshqalarga ibrat va saboq bo'ladigan 27-chi sonli umumta'lim maktabida turibmiz bizlar. Shunday ekan, mana kim bemalol vatan haqida o'zini fikrini aytishi mumkin? Vatan deganda biz nimani tushunamiz? Qani, kim aytadi? Faqat bemalol o'zingizni erkin tutib aytinglar. Men xursandman, bu yerda mana
4'te talebe bizning notiqlik kursumuzda o'qishadi shu maktabda. Har shanba kuni bo'ladi bundan keyin. Qani, eshitamiz. O'tirib kelaman. Mayli, bemalol. Ona yurt biz tug'ilib o'sgan tuproq hisoblanadi. Biznikindek qonimiz to'kilib, mana shu yerda xur o'lkada, mustaqil respublikada o'sib ulg'ayotganimizdan hammamiz faxrlanamiz. Barcha farzandlar faxrlanadi bundan. Xalqimizda shunday bir maqol bor, ona yurting oltin beshiging degan. O'z yurtda tug'ilib, o'sib, mana shu yerda o'sib, mana shu yerda o'zini faoliyatini rivojlantirib yurgan barcha fuqarolar bundan faxrlanadi. O'zga yurtda har bir yurtda albatta o'zini tosh tarozisi bo'ladi, o'zini yurtini sog'inadi. Shuning uchun ham yana yurtimizda bir maqol bor, o'zga yurtda shoh bo'lguncha o'z yurtingda cho'pon bo'l degan. Keyin har yerni qilma orzu, har yerda bor tosh tarozi deydi. O'z uyim o'lan to'shagim. Yana vatanni madh etuvchi qanday maqollar bor? Qani bir chetdan eshitamiz. Qani? O'ylang. Yoddan chiqdi. Qani? Ona yurting oltin beshiging. Ona yurting oltin beshiging. Yana ona yurting omon bo'lsa, rangi ro'ying somon bo'lmas. Rangi ro'ying somon bo'lmas. Sizchi, har bir narsa mavzu haqida maqollar bor, hikmatlar bor, kimlarningdir aytgan fikrlari bor. Shularni emin erkin aytishni o'rganishingiz kerak. To'g'rimi? To'g'ri degan bo'yicha bunday emas. Shu fikrni quvvatlantirib, o'zingizni so'zingiz bilan munosabat bildiring. To'g'ri. Ha. Jim o'tirish yaxshi emas. Gapirish kerak nimandir. Silence is God's language. Nima degani bu? Kim aytadi? Tishina yizik boga. Demak, jimjitlik Allohning so'zi degani. Jimjit o'tiramiz, biz Allohga da'vogarlik qilmaymiz-ku buni. Demak, o'z-o'zidan o'zingizning fikringizni ayting. U faqat indamaydi, hammani joy-joyiga qo'yaveradi. Xo'p, yana vatan degan tushunchada mana biz vatanparvar bo'lishimiz uchun qanday bo'lishimiz kerak degan savolni tashlasam, kim qanday javob beradi, eshitamiz. Vatanparvar bo'lish uchun biz eng avvalo vatanimizga sodiq farzand bo'lishimiz kerak. Mana shunda berilayotgan imkoniyatlardan to'g'ri, oqilona foydalanishimiz kerak. Juda to'g'ri. Qarsaklar bo'lib tursin. Agar jonli, haqiqiy o'zini fikri bo'ladigan bo'lsa. Yana bu sinfda faqat o'g'il bolalar gapirmaydi, qiz bolalar o'z fikrini bildiradi degan tasavvurga bormaslik uchun bolalar ham nimandir gapirish kerak. Tushunarlimi? Hammamiz Said Ahmadning jimjitlik romanini o'qiganda jimjit bo'lib qolmaylik. Marhamat. Ko'rdingizmi? Nutqni o'stirish uchun nima qilish kerak? Ko'proq gapirib o'rganish kerak. Mana video yozilyapti, mana bu ovozingiz yoziladi bunda. Shuni o'rganish kerak. Mana vatanparvarlik, vatan deganda shaxsan sen o'zing nimani tushunasan degan savol berdim. Qani, kimdan eshitamiz? Gapirursiz. Ha, bumi? Aha, Marhamat. Ha. Vatanparvar degan nimani tushunasan? Ko'rdingizmi mana? Men o'qituvchilarga murojaat qilaman. Chunki bizlar o'zimizning fikrimizni aytishni o'rganmaganmiz. Bu tilimizni bilmaslik emas, tilimizdan nafas olmaslik bilan belgilanadi. Tilni o'rganish emas, tilda yashash kerak, nafas olish kerak. Ana shunda biz bu narsaning mohiyatini chuqurroq o'rganamiz. Ana shu tushunchaga e'tibor qilish kerak. Tushunarlimi? Xo'p, yana kimda qanday fikr bor? Ayting bemalol. Mana shu qiz aytmoqchi bo'lib o'tiribdi. Marhamat, eshitamiz. Bali, vatan haqida u she'rmi, hikmatmi? O'zingiz qanday tushunasiz vatan deganda? Vatan deganda baland ovozda. Ustoz, men gapirmay qo'yaman. Ana, men gapirmayman dedi. O'zi chiroyli, so'zi ham chiroyli bo'lsin. Chunki nutqing xulqingning ko'zgusi. Xulqing nutqing oynasi. Hammangiz chiroylisiz. Lekin nutqingiz masalasi chatoq. Bu faqat sizga tegishli emas. Butun respublikaga tegishli bu kasallik. Ay, gapira olmaymiz. Nega gapira olmaymiz? Ko'zguga qarab turib o'zimizni bezantiramiz. O'g'il bola bo'lsa galstugini to'g'laydi, qiz bola bo'lsa yuzi ko'ziga, sochiga qaraydi. Nega biz emin erkin o'zimizning fikrimizni muayyan mavzu bo'yicha ayta olmaymiz? Notiqlik ham ko'zgu. U sizning ichki dunyongizni ko'rsatadi. Shuning uchun ham xalqda maqol bor. O'zingga qarab kutarlar, so'zingga qarab kuzatarlar deydi.
Demek insanlığı özlük için közgü onun sözü, sözüge karab durup, bilimini, seviyesini, karakterini, tabiatını, tinatını, hemen sen biliş mümkün. Doğru mu? Hanım? Doğru ettin mi ya da doğru mu? Doğru. Sen kaç fenni yakış görüyorsun şu fenlerin içinden? Algebra'nı. Algebra'nı yakış görüyorum. Algebra nimelerle şunlanabiliyorsun? Şu, misal işte... Rakamlar bile rakamlardan. Rakamlar dünyanı başkarmaydı. Rakamlar dünyanı kandayı başkarılıyorkenliğini bildirdi. Neymiş mütefekkiri Wolfgang Goethe'nin yapı bu. Yogan Wolfgang Goethe'nin yapı. Gördünüz mü? Rakam gerek. Lakin fakat dünyayı rakam bilen değil mi? Sözler bilen biz tesir kılamız. Ya rakam bilenem olalı mı? Değilsiniz mi? Demek uyan bu sözde. Lakin rakamların ürünü var. Ana indi sekin, haligi tembihten keyin indi nimadir gapirsam bo'ladi deb özünü fikirden etmek için. Sen kaç panga qiziqasan? Ben ağzı 9 sınıf. Erta indin siz demek maktabni bitkizgandan keyin muayyen yo'nalish bo'yicha o'qimoqchisiz. Qaysi kasbni yaxshi ko'rasiz? Qaysi kasb egasi bo'lishni istaysiz? Arab tilini yaxshi ko'raman. Ha? Arab tili. Menga o'tiribdi qarab, ha, hayron bo'lib qarab okuyduğun tıl iken Arap. Arap tılı mı gerek? Lekin hazır Arap tılı okuyuyor musun? Okuyman ama hazır. Hazır mı? Hazır ama. Bu mektepte yok ha? Yok. Okuş. Bu mektep ilk satılaşma iken. Aha. Hilal Lika deken de mi yani? He? Hilal Lika. Hilal Lika? Ha. Bileyim ha. İyi. Ahlenü sahlen merhaba deken de mi yani? Hani bu Arap tılını okuyatken? Hani indi. Ha. Demek, hani size ne işlemiz? Aha, iki ağız yapırıp. Sen kaçıya tavşırmaksın, kaçıya okumak? Kim olmaksın? Ben iktisatçı. Ha? İktisatçı. İktisatçı ha? O, yaşı. Demek, kaçı fenden yaşı görürsen? İngiliz dili bu bro. Ha? İngiliz dili. Fakat şu İngiliz dili mi? Yine bir var. Fakat İngiliz dili ne bilişkine yemez. Bu iqtisodchi bo'lish uchun algebra, fizika, matematika bizgani bilishgina emas, nutq hammasiga kerak bo'ladi. Nutqsiz biron kasb yo'q, biron soha, biron faoliyat yo'q-ku, hammasini o'zini o'rni bo'ladi. Ana shu nutq orqali fikrini ifoda etishni o'rganish kerak. Tortinmaslik kerak. Mana O'zbekiston yozuvchilar uyushmasi tomonidan bizda biriktirilganmiz hamma maktablarga deyarli. A bizga shu maktab biriktirilgan. A xo'p shu maktabga necha marta biz e'lon qildik. O'qituvchingiz jon kuydirdi Lobarxon mana. Shu qani ma'naviyat ma'rifiy ishlar bo'yicha ko'proq faol bo'linglar, qatnashinglar deb bizga maxsus mana zalda sharoit yaratilgan. Ovoz yozish va tasvirni ko'rish. A demak shunda bir qatnashib nutqni o'stiraylik deb e'lon qilindi. Faqat sizlarning sinfdan 4 taginasi qatnashdi xolos. Va bular menga telefon ham turdi. Hatto avgustlardan bir yo'lda ham dars bo'ladimi debdi. Endi dam olish bo'lgani uchun bu yerlar band bo'lgani uchun biz bu narsalarni qila olmadik. A shuning uchun mana shunga intilish kerak. Bilmaslik ayb emas, bilishga intilmaslik ayb degan gapni hatto o'qituvchi ham Sadoqatxon opangiz ham ta'kidlasalar kerak. Geometriyasiz hayotni tasavvur qilib bo'ladimi? Geometriyasiz hayotni tasavvur qilib bo'lmaydi. Masalan, mana xonamizda ham hamma joyda geometriya. Xonani qurish uchun ham quruvchilar albatta geometriyani yaxshi bilishi kerak bo'ladi. Mana doskalarimiz ham to'rt burchakdan iborat. Hayotimiz geometriya bilan chambarchas bog'liq. Juda chiroyli gap. Ko'rdingizmi mana? Ustoz uchun qarsak. Qarang. Hayotni uch burchaksiz, to'rt burchaksiz ko'p burchaklisiz va aylana doirasiz tasavvur qilib bo'lmaydi. Demak, hayotni o'zi shunaqa. A charxbalak-ku hayotni o'zi. Tarixni o'zi ramzlarga ko'rsa, bu aylanma. Ana shunday ekan, shu narsalarga ko'proq e'tibor qilish kerak. Xo'p, endi men hozir mikrofon yo video kamera bilan boradigan bo'lsak, darhol sizda hayajonlanib gapira olmay qolyapsiz. Aslida yaxshi gapirasiz. Lekin shu, endi men o'zimni shogirdlarimga ko'proq murojaat qilishimga to'g'ri keladi. Qaysi fan egasi bo'lishni, qaysi sohani tanlashni lozim ko'rasiz degan savollar berilyapti. Marhamat. Men kelajakda vrach bo'lmoqchiman. Vrach, men kelajakda vrach bo'lmoqchiman. Vrach kardiolog, ya'ni yuragida kasalligi bor insonlarga yordam berish niyatim bor. Buning uchun menga biologiya va ximiya va bundan tashqari tillar ham kerak bo'ladi, chet tillari. Cho'q. Tilagim kuchli bilagim, keragim bu yuragim desa kardiologning shiori bu. Demak, yurak kerak. Chunki
bu siz insan hayatını tasavvur qilam. U ko'zsiz, qo'lsiz, oyoqsiz yashashi mumkin, yureksiz yashab bilmaydi. Buni bilasiz. Lekin birinchi navbatda tibbiyotning dahosi bo'lgan Abu Ali ibn Sino bir hikmat aytgan. Davolashning 3ta quroli bor degan. Birinchi quroli qaysiligini bilasizmi? So'z birinchisi, til ekan. Birinchisi til. Ikkinchisi farmatsevtika. Giyohlar, turli xil dori-darmonlar. Uchinchisi, ular ish bermasa uchinchisiga o'tiladi. Uchinchisi nima? Tig'. Til, giyoh, tig'. Tig' bu xirurgiya. Operatsiya muolaja qilish uchun shunday qilinadi. Ko'rdingizmi? Birinchi navbatda shifokorni avval so'zi shifoli, undan so'ng mehr to'la ko'zi shifoli va o'zi shifoli bo'ladi. Ham yuzi shifoli bo'ladi. Tushunarlimi? Mana shu uchun inson shifoga yaqin bo'lmasa, jafoga sabab bo'ladi. Insonning vafo degan tushunchasi, demak, vataniga, ota-onasiga, oilaga va mahallaga va o'zini sinfdoshlariga, jamoadoshlariga mehr-muhabbatli bo'ladi degan fikrni ifoda etadi. E'tiborlaringiz uchun rahmat. Sog' bo'linglar, omon bo'linglar.